bismillahi rohmanir rohiym shuningdek yana bir maslahatga tegishli qonunlardan biri senda bir fikr aniq bo'lgach ya'ni maslahatlarni so'rab bir narsaga qaror qilganingdan keyin shuni ijro qilishga kirish yuqorida aytganimizdek aslida shu yuqoridagi gap mana shu yerda aytmoqchi edik ya'nitvak bir narsani to'g'ri deb bildingmi endi tavakkalolloh bo'l qil shuni o'tiraverma ya'ni o'zimizda haligi gap borku o'ychi o'yinni bitir, bitiraman deguncha tavakkalchi ishini bitiradi deydi ana shuni aytilyaptida maslahat so'radingmi endi o'ylanib yuraverma istighorani qilda ishni boshla chunki zamon xoin ya'ni zamon xoin degandan maqsad so'kish emas bu zamonni zamon bir xil turmaydi demoqchi erta qilaman deguncha shunday vaziyat o'zgarib ketadida qilolmay qolasan fursat vaqtida qo'lga kiritilishi kerak ishonch ojiz ya'ni ishonib bo'lmaydi zamonga kun har kun o'zgaradi erta qilaman deb ertaga boshqa ish chiqib turadi qilolmaysiz keyin bir podshohdan so'ralgan ekan saltanati ketgan podshohdan seni mulkingni nima ketkizdi sendan deganda o'sha podshoh aytgan ekanki bugungi kunni ertaga qoldirish ha erta qilaman erta qilaman deb haligi dushmanlarni qo'yib qo'yavergan oxiri dushmanlar uni boshiga ketgan ana shu saltanatimni yetkazdi deyapti mana bir shoir aytgan ekan agar bir fikring fikrlik bo'lsang unga azmi qarorlik bo'lgin va tardod bo'lma tardod degani ya'ni taraddudlik halig bir odamlarda shunaqa deymizku bitta oldinga ikkita orqaga qadam tashlaydi ana shu tardod degani taraddudlanaveradi chunki taraddud fikrni buzadi agar fikrda bir aybni ko'rsang azmi qarorlik fikrni ijro qilish rushtdir ya'ni bo'lmag'ur fikr bo'lsa bo'ladigan fikrni olginda o'shanga azmi qaror qilgin deyapti ana shu rush hidoyat bo'ladi yana shuningdek foydalardan biri maslahat so'ralinish darajasiga tushsa bir odam ya'ni siz shunaqangi bir bir odam kelib sizdan maslahat so'rayotgan bo'lsa nasihat beruvchi bir, bir darajasiga qo'yilgan bo'lsangiz va sizdan bir odamlar muvaffaqiyat umid qilib qolgan bo'lsa to'g'ri gapiradi shu odam deb o'ylagan bo'lsa siz bu ne'matni qadrlang endi haqqini ado qiling ya'ni maslahat beruvchi bo'lib qoldingizmi uni shukrini ado qiling endi qanday bo'ladi uni shukuri desangiz sirizni xolis qilish bilan bo'ladi ya'ni ichingizdan xolis maslahat beruvchi bo'ling odamlarni yuz xotiri uchun aytganimizdek jig'ildoni istagan narsasi uchun maslahat bermang xolis maslahat bering va siz bor nasihatni o'sha topshiring sizdan maslahat so'rab kelgan odamga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamdan shuning uchun ham rivoyat qilingan deganlar musulmonni musulmonga haqlaridan biri maslahat so'rasa unga tuzuk maslahat berish ya'ni odam o'zidan uni uzoqlashtirib yuborish bo'lmasligi kerak maqsadi ba'zi odamlar ana shunaqada ko'rasiz maslahat so'rasangiz ish fikri sizni iloji boricha o'zidan shu nimadir qilib daf qilib yubormoqchi bo'ladi mo'min odamni ishi emas ha sizni bir odam deb maslahat so'raydigan qilib qo'yibdimi olloh odamlar ham sizni bir odam deb sizdan bir narsani biladi deb maslahat so'rayaptimi siz ish fikriz shu odamlarni o'zidan uzoq uzoq qilib borish bo'lmasin mendan ketguncha senga yetguncha qabilida bu shukrini ado qilmaslik deyiladi ana shu maqomni gohida ba'zi odamlar bo'ladi maslahat so'ralish ularni kibrga ketqazib qo'yadi ya'ni o men katta odam bo'lib qolibman mendan maslahat so'rab yotishibdi deb o'ylab keyin oyoq uchida ko'rsata boshlaydi odamlarni fikridan ajablanib qoladi o'zini agar shunaqa bo'lsa bir odam unaqa odamlardan maslahat so'rab o'tirma o'zi chunki o'z fikridan ajablanib qolgan odamda sog'lom fikr bo'lmaydi unda sog'lom bir u'y bo'lmaydi hech qachon senga to'g'ri maslahat berolmaydi shuning uchun ham va gohida ba'zi odamlar bor odamlardan fikrini qizg'onadi ya'ni qizg'anchiqlik baxillik faqat pulda emas shunday odamlar borki fikrida ham qizg'onchiq birovga bir fikr o'rgatgisi kelmaydi u kimdadir adovatdan bo'lsa ya'ni kimdir masalan kim bilan o'chakishib qolganligidan kimdadir hasaddan bo'ladi bir odamga fikr bermaydi ya'ni unga o'xshab u ham bir yaxshilikka erishib qolishni istamaydi yani, ko'pincha mana kasb egalarida ana shunaqa bo'ladi bir ishni qilishni o'rgatmaydi odamga qanday qilsa yaxshiroq bo'ladi desa ha deb bir narsa qilib aldab jo'natoradi o'rgatmaydi sir ya'ni mana bizda ba'zi nishonlarchilar bo'lardi nişallak. yani nishonlar endi nishonlarni shunaqangi zo'r qilardi haqiqatdan hech kim unaqa qila olmasdi hech kim nima qiladi hech kim bilmaydi qancha odam so'rasa aytmas hech kimga hatto shogirdlari ham odamlar shogird tushadi o'n yillab yura olida o'rgatmaydi o'sha eng shirin chiqadigan narsasini o'zi qiladi ba'zilar shunaqa muzqaymoqni shunaqa qiladi masalan sirini o'rgatmaydi ana yani shu odamlar hasadgo'y odamlar deyiladi qizg'anchiq bir odamlarga fikrdan qizg'anadi yoki kerak bo'lsa mana shar'iy ilmlardan shunaqangi qizg'anchiq odamlar bor shogirdlariga haqiqatdan bir ilmli bo'lib chiqish sir -sı sinoatlarini o'rgatmaydi faqat shu kitob daftarini o'qitadi lekin kitob daftar bilan ish bitmaydida ilmlarni bir yaxshi o'qiydigan bo'lib chiqish uchun unga odam o'zi tajribasidan misollar aytish kerak o'rgatish kerak unga xullas ana shunaqa u odamlar aytyapti bir fikr bersa ham senga qog'ozga o'rab fikr beradi deyapti ya'ni haligi mendan ketguncha sendan senga yetguncha qabilida yoki makr bilan fikr beradi senga sen agar shunaqa odamlar bo'lsa dushman bo'lsa bular senga undan ogoh bo'l hasadgo'y bo'lsa unga ishonma ya'ni to'g'ri maslahat bermaydi xuddi shuningdek bir odamdan uning bir dushmani maslahat so'rab kelsa yoki bir raqibi maslahat so'rab kelsa undan modomiki to'g'ri fikr so'ralinyaptimi fikrini yashirishligiga unga uzr yo'q unga ishonilib turilganda xiyonat qilishligiga uzr yo'q aytmoqchiki sizni bir dushmaningiz bor masalan tasavvur qiling yoki siz yomon ko'rgan bir raqibingiz bor sizda endi taqdir taqozosi bilan olloh shu odamni sizni fikringizga qaram qilib qo'yibdi sizga bir ishi tushdi shuni ya'ni sizdan odam deb kelib maslahat so'rayapti nima deysiz ana shunda ha endi to'g'ri o'rtamizda qancha gap so'zlar bo'lganu endi uzr endi bizdan o'tgan bo'lsa deyaptida sizga kelib bir narsa maslahat so'rayapti agar shu yerda unga bir fikrni yashirsangiz sizga uzr yo'q sinov bu sizga o'ylaydiki ko'pchilik ana shunaqa paytda ha ana ollohni menga bir nusrati bo'ldi bu ollohni yordami bo'ldi menga dushmanimni ana menga qaram qilib qo'ydi deydi ha allohni sinovi u qani siz nima qilyapsiz sizni ana shunaqa sinayapti olloh dushmanim deb shu fursatdan foydalanib olasizmi uni aldab borishlikka yoki noto'g'ri maslahat berib yuborishga yoki xolisona maslahat berasizmi sizga bir odam omonat deb maslahat so'rayaptimi xiyonat qilmang unga deyapti chunki mana hadis kelgan osha roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar al mustashiru muanun val mustasharu musttama maslahat so'rovchiga yordam berilishi kerak maslahat so'ralingan odam bo'lsa u omonat ado qilinishi kerak bo'lgan odam ya'ni unga omonat deb omonat degani ya'ni odam deb undan maslahat so'radi deyapti agar shunda noto'g'ri maslahat beriuborsa xiyonat qilgan bo'ladi Sulaymon sulaymonibyazid aytadilar seng birodaring sendan nasihat so'rayotgan bo'lsa javob qil unga va birodaringga nasihatda rad qilma. Ya'ni odam deb sendan maslahat so'rayapti shuningdek yana bir odoblardan biri maslahat so'rashlikka tegishlik sizdan maslahat so'ralmay turib maslahat berishga shoshilmang ba'zilar xuddiki men ham bu yerda de borman demoqchi bo'laveradida de, har narsada aqllilik qilaveradi kirib olib sizdan so'ralgani yo'qmi indamang mana illo hojat tushib turgan narsalarda ya'ni indamay o'tirilsa masalan juda katta zarar bor o'sha yerda kirib suqilib bo'lsa ham maslahat berishingiz kerak odamlar masalan bilmay o'tiribdi hozir zarar bor ularda masalan mana bugun tafsir darsida de, o'sha g'ofur surasida o'tdikku fir'avn atrofidagilardan maslahat so'rab o'tirganda nima qilaylik bu musoni o'ldiraylikmi yo'qmi deb anaa mo'min qarindoshdan so'ramasa ham o'zi suqilib o'sha yerda maslahat berdi e nima qilasizlar e bitta odam robbim olloh desa o'ldirveadimi ha qo'yinglar kassob bo'lsa o'zini boshiga yetadi rostgu sizlarga zarar bo'lib qolmasin dedi de. hech kim so'ragani yo'q undan maslahat lekin zarur bu qarab o'tirib bo'lmaydi bu bunaqa holatga jiddiy ana shunaqa holatlarda to'g'ri odam suqilib maslahat berishi kerak bir munkar narsaga odamlar ketyapti masalan siz to'xtatib qolishingiz kerak jarlikka ketayotganda lekin oddiy ishlarda aralashmang sizdan hali hech kim fikr so'ragani yo'qmi o'zicha suqilib fikr bermang aks holda ko'pincha haligi gapni eshitib qolasiz nima qilasan buninintiqib deydi odamlar kim sendan so'rayapti deydi kerak emas ana shu gap izzatini bilish kerak odam va sizdan hali o'zi fikr so'ralmasdan o'zboshimchalik qilib o'z o'zidan fikr bildiravermang xususan bugungi kunda masalan da'vatda ham mana shu narsani bilishimiz kerak da'vatga chiqqan ke odam xuddiki uni prezidentlar eshitib o'tirgandek qilib gapiraverishligi uyat aslida ya'ni katta katta masalan senatdagi katta katta deganda dunyoviy nazarda tutyapmiz xuddiki o'zini senat a'zolaridek tutib so, demoqchimanda men prezidentga nasihatim bunday qilish kerak prezidentga maslahatim bunday qilish kerak deyerishligi xuddiki de uni prezident kuzatib borayotgandek eshitib borayotgandek odam quruq o'zini o'zi uzu kulgiga qo'yishiga sabab bo'ladi kerak emas sizni fikrinigizni so'ragani ham b yo'q u eshitmaydi ham u to'g'ri bunda ham qachon to'g'ri bo'ladi bu narsa siz uni prezidentga deb aytmangda o'shanda agar ana shunday bo'lsa masalan kimdir hozir shu eshda o'tirganlar ertaga bir mansabga ko'tarilib qolsa unga bir olloh kursi bersa ana shunday qilishing kerak deb ayting unda masalan hozir prezident deb gapirmang eshitib turganlar ichida ertaga kimdir bir narsa qilish kerak bo'lsa mana shunaqa qilish kerak deb gapirish kerak odamlar ibrat olsin deyman desada agar inson insonni maqsadi ho'p agar endi ana shunaqa qilmasdan boshimchalik qilib fikr bildirsang fikringda sen tuhmatga qolasan fikringda tuhmatga qolasan degani odamlar sendan shubhalanadi nimaga bu burnni suqyapti deydi bu maqsadi ana shu kursi deydi masalan hozirgi zamonda qara shuning uchun ham deydi o'sha prezidentga o'zini ko'rsatgisi kelaveradi deydi masalan podshohga yoki boshqaga yoki fikring tashlab yuboriladi bundan kim so'rayapti deydi odamlar seni fikringni olmaydi bu ikki narsani qaysi biri voqea bo'lgan taqdirda ham senga bu narsa ayb bo'ladi ya'ni shubhaga qo'yasanmi o'zingni o'zboshimchalik qilib fikr bildirib yoki o'sha tashlab yuboriladimi fikring ayb chunki odamzodni fikri qachon maqbul bo'ladi agar rag'batdan kelib chiqsa ya'ni sizga odamlar rag'bat qilib siz nima deysiz aytingchi shu yerda deb iltimoslar qilib sizdan fikr olishsa ana shundagina keyin fikriniz rag'batli fikr bo'ladida deyapti de de talab qilinadi bunga bitta bir misol mana qarang yusuf alayhissalom qamoqda yotganlarida tush ko'rdi podshoh shunda tushni tadbirini yusuf alayhissalomdan so'rashganda qarang qanaqa qilib ta'bir qilib berganlar meni olib chiqinglar men sizlarga o'zim bilaman qanaqa qilishlik kerakligini demaganlar balki shunday tus tabr qilib berganlarda boshqa narsaga aralashmaganlar ha yetti yil ekin ekishinglar kerak keyin qolganini o'zini o'rnida qo'yishinglar kerak illo narsa deb ata qilib berganlar lekin boshqa narsaga aralashmaganlar ya'ni meni podshohni oldiga olib ketinglar men o'zim yaxshi bilaman shu narsalarni degan narsaga aralashmagan qachon podshoh o'zi kelib talab qilib olib kel meni oldimga bu odamni degandan keyin keyin aytganlar menga topshir shu ishni o'zi men yaxshi bilaman shuni deganlar xullas aytyaptiki mana agar senga odamlar ana shunday fikringga rag'bat qilib agar qabul qilishsa shunda yaxshiroq bo'ladi illo bunda ham aytdik agar gapirishingizga sabab ya'ni zarurat bo'lsa qarab o'tirmasligingiz kerak bir odamni hayoti xatardami masalan jiddiy narsalarda hech kim sizdan so'ramasa ham aralashib fikr bilishligingiz kerak abu bilol rivoyat qiladilar huzayfat ibnul yamon roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar luqmon alayhissalom o'g'liga aytgan ekan ey bolam agar sendan guvohlik so'ralsa guvohlik ber ya'ni aralashib o'zingcha hech kim sendan so'ramagan joyga suqilib ulma deyaptida va sendan yordam so'ralsa yordam ber bu ham xuddi shunday borib masalan o'tirgan joyda bitta odamni chap qo'lidan ushlab olib nima qilyapsan desa sizni turg'izmoqchiman desangiz so'radimi sendan men turg'iz deb deydida yordam so'rasa yordam ber va sendan maslahat so'ralsa o'shanda ham maslahat berishga shoshilma to qaramaguncha ya'ni qaragin seni maslahatingni shu odam intiqib so'rayaptimi yo'qmi jiddiy so'rayaptimi yo'qmi yani? ana shunga qarab maslahat ber mana ibn bahyas al kilobiy aytadi odamlardan shunday kishilar borki sendan maslahat so'raydi ana unga jiddiyjahd qilib fikringni ishlat unga sen ana shu narsada fikringni jiddiy mehnat bilan maslahatingni ber deyapti ho'p mana keyin davomida va kishiga agar kerakemas bo'lsa unga ray berma sen sen naki bir maqtalmaysan unaqa o'rinda naki bergan fikring foydali bo'lmaydi